Savol. Ora-chorada, gohida Alloh sizni kuzatayotganligini his qilib qolasiz. Shu narsa ham muroqaba deyilar ekanmi? Yo'q, hozirgi ta'rifda mustahkam bo'lasiz va doimiy bo'lsangiz, keyin muroqaba manzilatiga ko'tarilasiz. Agar mana shu shuur, his davomiy bo'lsa, har qanday holatingizda Alloh sizni kuzatib turganini his qilayotgan bo'lsangiz, uyingizda, ko'chada, yolg'iz qolganingizda, odamlar orasida, hazili jiddingizda, safaru hazaringizda, agar har bitta holatingizda Alloh sizni kuzatib turganligini his qilib turgan bo'lsangiz, demak siz eng oliy martabaga erishibsiz. Muroqaba martabasiga. Eng muhim martaba, eng foydali martaba Alloh seni kuzatib turganligini his qilishing.